har bir qarich yerning hisobi bor nazorati ham kuchli davlatimiz rahbari raisligida 2023 yil 27 oktyabr kuni o'tkazilgan yig'ilishda hujjatsiz uy joylarga egalik huquqini berish bo'yicha qonun loyihasini yakuniga yetkazish vazifasi qo'yilgan ammo hali qonun qabul qilinmagan bo'lsa-da, hujjat qilib olish umidida ayrim fuqarolar tomonidan yerlarni o'z boshimchalik bilan egallab olish va qurilish qilish holatlari kuzatilmoqda qing'ir ishga qo'l urib yerlarni talon taroj qilayotganlar nahot qonunchiligimizdagi javobgarlikni esdan chiqarib qo'ygan bo'lsalar o'zbekiston respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning oltmishinchi moddasining ikkinchi qismida yer uchastkalarini o'zboshimchalik bilan egallab olish shu jumladan ushbu yer uchastkalariga nisbatan qonuniy huquqlari mavjud bo'lmagan holda ulardan foydalanish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining yigirma besh baravari mansabdor shaxslarga esa ellik baravari miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi ushbu moddaning uchinchi qismida esa o'zboshimchalik bilan egallab olingan ajratilgan yer uchastkasiga tutash bo'lgan va tutash bo'lmagan yer uchastkalarida qurilish ishlarini amalga oshirish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining bir yuz ellik baravari mansabdor shaxslarga esa uch yuz baravari miqdorida jarima solinishi hatto o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ayrim moddalariga asosan jinoiy javobgarlikka tortilishi ham belgilab o'tilgan hurmatli fuqarolar yerlarni noqonuniy egallash va qurilish qilishdan bu orqali javobgarlikka tortilishdan saqlaning yerlardan to'g'ri va qonuniy foydalanish uni kelajak avlod uchun asrab avaylash har birimizning burchimiz ekanligini unutmaylik